Salom hammalarga. Bugun Buldrop saytida open case qilamiz. Bugun ham короче hozir promokod olgandim, shuni ochamiz birgalikda va qancha kuchli chiqarib keta olamiz. Tog'ut promokodini olgandim, qani mana. Da ochamiz. Nimalar bor ekan bunda? Yaxshi shu, yaxshi tushadi deyotgandilar, shunga men to'g'riligini olgandim promokodni. Da ochamiz. Qancha bu? Qancha? Qancha bu? Qancha? 709 mayli, nima mayli. Tekin. Qarabchi buni ko'taramiz hozir, qarab turinglar. Ashim pizdiz open case bo'ladi hozir. Давай. Bitta. Mana shu tekinlik nimalarni ochib qo'yaylik. Tekin nimalarni, keyslarni. Dim past bu. Ashim pastku bu. Qancha yushi chiqarib keta olamiz? Voy. Og'zini ochib qo'ymasam buni. Nima ochamiz? Nima ochsak normalniy ochib beradi. Men hamster ochib ko'ramiz hozir. Hamsterdan cho'ta zo'r beradi degandim. Hamster, hamster qani, hamster. Hamster qani? Давай. Bittali ochamiz. Nima tushdi, nima? Voy, cho'tki mana shu pizis, bor 58, voy. Maslahat beraman, mana shu kesdi, vashim zo'r. Ko'taraylikchi buni. Pro 97 dan o'ynaymiz. Voy, bo'ldi, chiqaylik bundan vashim. Hozir yutib so'ramiz. Yana bitta ochaylikchi. Блин, past bu parashyut, parashyut past. 3. Nima mayli. Hozir bu yerda nima ochsak bo'ladi, nima ochsak bo'ladi. Bitta kes boradi hozir, to'g'ri shuni. Mana shu havomidi? Yer, yer. Mana shu yer degan ochib ko'ramiz, davay. Qancha bu? 12 ta. O'zini qoplab berdi. Davay yana bitta ko'raylik. Parashyut kami bu, vashim kam manimcha. Yana bir ochaylikchi. Qancha bu? 12 ta yana. Yana o'zini qoplab berdi. Bitta ochaydi. Qancha bu? Voy, 69 ta. Pizdiz-ku bu, 107 ta qildik уже. Promo bilan kirib pul tashlaganimiz yo'q hali. Davay. Vallahi qaranglar, hozir bitta 7 ta bulkoin bilan o'ynab 100 ta bulkoin qildik. Ko'rasizlarmi? Bu kez vashim zo'r beryapti-da bular. Davay, yana bitta ochaylikchi, bittalik. Qancha bu? Voy, vashim parashyut kam beradi-da bu. Vashim kam bo'ladi bu. 8 qancha edi? 4. Давай bitta ber endi norimdan, bitta ber, ikkitalik va bilan yomon bo'lmaydi-yu bular. Ashim kam bu bular. Давай yana boyagidek. Bitta aylanib kelaylikchi. Давай bitta qamistir ochamiz. Ketdi. Bittalik. Yo, o'tma, o'tma. Qaskiga o'tma biling. Qaskiga nima o'tadi bu? O'tma, gandom bilan aytdim, qaskiga o'tadi hozir. Yana bitta ochaylikchi. 20 ta yaxshi. Yaxshi bizon yaxshi 20 ta beradi. Bitta chiqamiz bundan. Voy, havoga qaytsin. Yo, yer ekan. Da shu kez vashshem zo'r beryapti, boru. Bittada ko'tarib yuboryapmiz. Da yana bitta. Ikkitalik ochamiz. Ikkitalikda. Kam ikkitalikda biling. Da bittalik ochamiz. Biling, kam-ku, vashshim kam bu. Zo'r emas bu. Davay yana bitta. To'xta shunda, to'xta. O'tib ketdi iba. Davay, davay. Yana bittalik ochamiz. O't, kimga o't? Kimga o't? Yaxshi, kimga o'tdi degandim biling. Nimaga o'tmaydi? Biling, vashshim bermay qoldi-yu bu bila. Yana bitta ochaylik-da. To'xtadi, vashib qolib ketadi, to'xta. Bitta aylanib kelaylik, keyin ochamiz. Mana shuni ochib ko'raylikchi. Mashina tushdi, davay, mashina tushdi. Qancha bu? 27 ta. Bo'ladi. Yana bitta ochaylikchi. To'xta. Biling, to'xtamadi. To'xtaganda bor, vashim zo'r bo'lardi. Davay yana ochamiz shuni. Havo. Dalida. Vay. O'rtga beradi. 7 ta bitcoin bilan biz 200 ta qildik-da bular. 100 tami? 100 ta emas, 200 ta qildik. Shunga bordik 200taga. Chiqaylik bundan bo'lmadi bu. Davay, mana shuni ochaylikchi. Davay, mana shu kesni ochib ko'ramiz bitta. Biling, to'xta, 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 to'xtamaganini. To'xta shuni biling, nimaga o'tib ketadi, bilib, Shin. To'xtaganda bor-u, 59 midi? O'rko, shu kesni maslahat beraman. Havo degan. Yer degan. Vashshem zo'r beryapti shu kes. Уже sotmaganlar yer keslar tushdi, nimalar. Ana keslar. Mana shu sotmaganda, shularni hisoblaganimda 300 bo'lmaydi, bu vashshem qoladi. Kam bu. Bu degan tekinga 400 bitcoinda, vashshem kam. Puli deyikda. To'chali yana. Bir o'tgandami? Chota bermay qoldi. Mana shu videoda 63 ta o'ynaymiz. Buni random sayt orqali aniqlab olamiz. Короче, ID'larni tashlab qo'yinglar. Videoga like bosib, menga obuna bo'lib, ID'larni tashlab qo'yinglar. Men sizlarga 3 larni tashlab beraman. Albatta yutgan odamnikini. Mana shundan yaxshisi yo'q, bor. 7 talikda. Telegram kanalida nima beraman, tavsiya beraman. Mana shu promokodlarni tashlab turaman agar. Voy, nima bor, aktiv bo'lib tursanglar. Maksimalni like, podpiska bosib qo'yinglar deganlar. Bundan ham zo'r videolar chiqarishga harakat qilaman. Masalan, shu promolar bilan ochganingizda ma'qul. Lekin bu yerdan nimalarni olibmiz-ku. Mana shu ikkitasini sotib olsam. Общий hisobda qancha bor bu yerda? 200, Ikkitasini sotib yuboraman. 300 cha bulkoinda chiqar deb o'ylayman. 7ta bulkoinda o'ynab turib, 300 ta qildik. Nimasini Ashim zo'r degani bu. Shu bolalar Telegram nima hisobxonamizga o'tamiz, promo kodlarni tashlab turaman. Davay aktiv bo'lib turinglar. Bu videoga like bosinglar, bu videoda 63 qo'yilgan. Nimalar bor?